Turkmanistonda dunyodagi eng katta loy vulqonlaridan biri otila boshladi. O'zbekistonlik qutqaruvchilar yana bir turkiyalikni vayronalar ostidan olib chiqishdi. Prezident muddatli harbiy xizmatga chaqiriq bo'yicha qarorni imzoladi. Yulduz Usmonova Turkiyaga $10,000 xayriya qildi. Samarqandda erkaklarga intim xizmat ko'rsatgan 11 nafar qiz ushlandi. Keyingi dahshatli zilzila Istanbulda bo'lishi muqarrar. Olimlar O'zbekistonlik ayol Istanbulda chaqalog'ini xaltaga solib 4-qavatdan uloqtirdi. Turkiyada zilzilada qulagan ko'p qavatli uyning pudratchisi qochib ketmoqchi bo'ldi. Yulduz Usmonova Turkiyaga $10,000 xayriya qildi. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yulduz Usmonova Turkiyada sodir bo'lgan dahshatli zilzila oqibatida uylari vayron bo'lgan va og'ir ahvolda qolganlar uchun $10,000 miqdorida xayriya qildi. Bu haqda xonandaning o'zi Instagramdagi sahifasiga video joyladi. Yulduz Usmonova bo'lishgan videoda u Toshkentdagi Ziraat bankiga borganini ko'rish mumkin. Bank xodimi xonanda $10,000 xayriya qilganini aytib, ushbu pullar barcha soliqlardan ozod qilingan holda to'g'ridan-to'g'ri Turkiya hukumati huzuridagi favqulodda vaziyatlarni boshqarish boshqarmasiga yetkazilishini ma'lum qildi. Tinchlikning badali zakot, sadaqa, ehsonimiz bor. Kasal bolalarga bolalarimiz kasal bo'lmaganda hisobini beramiz. Allohning oldida javobgarmiz. Hammamizning boshimizga har zamon keladi, deb ta'kidlagan xonanda. Yulduz Usmonova o'zi qo'l urgan xayrli ishni boshqalarga ko'rsatmasligi ham mumkinligini, ammo buni odamlar ko'rgach, xayriya qilmoqchi bo'lganlar safi yana kengayishini bildirdi. Samarqandda erkaklarga intim xizmat ko'rsatgan 11 nafar qiz ushlandi. Samarqand shahrida massaj niqobi ostida fuqarolarga intim xizmat ko'rsatayotganlar aniqlandi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xabar qilgan. Samarqand shahri Bog'i Temur mahallasida 6 nafar qiz spa salonida intim xizmat ko'rsatayotgani aniqlandi. Shuningdek, shaharning Yusuf Hamadoniy ko'chasida ham 5 nafar qiz spa salonida mijozlarga intim xizmat ko'rsatgani ma'lum bo'lgan. Ikkala holatda ham ushbu 11 nafar qizlar hududiy ichki ishlar bo'limlariga olib borilgan. Mazkur holatlar yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, sud organlariga jo'natildi. Endi shunisi kam edi. Turkmanistonda dunyodagi eng katta loy vulqonlaridan biri otila boshladi. 60 metrdan ortiq balandlikda joylashgan tepalikni odamlar oq vulqon deb atashadi va uni tirik organizm bilan solishtirishadi. Turkmanistonning janubiy-g'arbiy qismida Akbatlavuk vulqoni otilishni boshladi. Bu yerdagi eng katta loy tepaliklardan biri, deya ta'kidlagan Mir 24 telekanali. 60 metrdan ortiq balandlikda joylashgan tepalikni odamlar oq vulqon deb atashadi va uni tirik organizm bilan solishtirishadi. Boisi portlash paytida kraterdan chuqur nafasga o'xshash tovush eshitiladi. Vulqon turli sabablarga ko'ra uyg'onishi mumkin. Ehtimol biror joyda gazlar to'plangan bo'lishi mumkin. Shuning uchun yer osti suvlari vulqonning shamollatuvchi qismiga faolroq kiradi. Otilish qancha davom etishi oldindan aytish mumkin emas, lekin odatda bir necha kun davom etadi. Vulqonning markazida diametri 150 metr bo'lgan kraterli ko'l bor. U qizib ketmaydigan va sovuq bo'lib qoladigan qaynoq magma bilan to'ldirilgan. Turkmaniston sanatoriyalarida bu narsa doribor maqsadlarda ishlatiladi. O'zbekistonlik qutqaruvchilar yana bir turkiyalikni vayronalar ostidan olib chiqishdi. O'zbekistonlik qutqaruvchilar 102 soatdan so'ng yana bir Turkiya fuqarosini tiriklay qutqardi. Bu haqda O'zbekiston axboroti xabar qilgan. Ma'lum bo'lishicha, o'zbekistonlik qutqaruvchilar zilziladan 102 soat o'tib 32 yoshli Turkiya fuqarosi Nayim Bayasilinni tirik holda qutqarib oldi. Unga qadar Jabrdiyda Xataydagi bino vayronalari ostida qolib ketgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, zilzila qurbonlari soni 19,388 nafarga yetdi. 77 mingdan ortiq kishi jarohat olgan. Prezident muddatli harbiy xizmatga chaqirish bo'yicha qarorni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining muddatli harbiy xizmatga navbatdagi chaqiruvi hamda belgilangan xizmat muddatini o'tab bo'lgan muddatli harbiy xizmatchilarni Qurolli Kuchlar rezerviga bo'shatish to'g'risidagi Prezident qarori qabul qilindi. Bu haqda Mudofaa vazirligi xabar qilgan.
Qarorga ko'ra, chaqirilish muddatini kechiktirish va chaqirishdan ozod etilish huquqiga ega bo'lmagan fuqarolar 2023-yilning mart-aprel oylarida muddatli harbiy xizmatga chaqiriladi. Harbiy xizmatga yaroqli, muddatini kechiktirish va chaqirilishdan ozod etilish huquqiga ega bo'lmagan, biroq ushbu chaqiruv davrida qurolli kuchlar safiga chaqirilmaydigan fuqarolar safarbarlik chaqiruvi rezerviga olinadi. Muddatli harbiy xizmatning belgilangan muddatini o'tab bo'lgan harbiy xizmatchilar esa 2023-yilning mart-aprel oylarida qurolli kuchlar rezerviga bo'shatiladi. Shuningdek, hujjatda muddatli harbiy xizmatga yangidan chaqirilgan fuqarolarni harbiy qismlarga tantanali ravishda kuzatish, rezervga bo'shatilgan fuqarolarni yashash joylarida tantanali kutib olish tadbirlarini yuqori saviyada tashkil etish Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlari yordamida amalga oshirilishi belgilab olingan. Keyingi dahshatli zilzila Istanbulda bo'lishi muqarrar. Olimlar so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Turkiya janubi-sharqidagi zilzila qurbonlari soni 18 ming kishidan oshdi. Bu so'nggi 10 yilliklarda mintaqadagi eng kuchli zilziladir. Afsuski, tadqiqotchilar Turkiyani yaqin yillarda kamida yana bitta zilzila kutayotganini bashorat qilmoqda va endi bugungi kunda 16 million aholiga ega Istanbul tabiiy ofatdan aziyat chekishi mumkin. Olimlar esa mahalliy hokimiyat organlarining bunga tayyorgarligidan nihoyatda norozi. Meduza nashrining yozishicha, Istanbulda zilzila muqarrar. Olimlar bunga amin. Minglab odamlar o'lishi mumkin, millionlab odamlar uylarini yo'qotishi mumkin. Bu muqarrar, haqiqat, degan 2006-yilda The Guardian gazetasiga o'sha paytda Istanbul Texnika universiteti qoshidagi Yevrosiyo geofanlar instituti direktori bo'lgan professor Okan Tuysuz. Olim yaqin yillarda Istanbul hududida kuchli zilzila sodir bo'lishi ehtimolini taxmin qildi. Biz magnitudani bilamiz, biz joyni bilamiz. Biz bu aniq qachon sodir bo'lishini bilmaymiz. Ammo 2030-yilga borib Istanbulda 7.6 magnitudali zilzila sodir bo'lishi ehtimoli 65% va bu juda yuqori ehtimollik. So'nggi 10,5 yil ichida olimlar xavotirli prognozni tasdiqlovchi yana ko'plab hisob-kitoblarni nashr etdi. Ehtimol 35 dan 95% gacha, davr 2045-yilgacha, magnitudasi 7 balldan yuqori. Zilzila magnitudasi nafaqat turkiyalik tadqiqotchilar, balki AQSh geologiya xizmati mutaxassislari, Italiya, Fransiya, Yaponiya va hatto xalqaro sug'urta kompaniyalari tomonidan ham bashorat qilingan. O'zbekistonlik ayol Istanbulda chaqalog'ini xaltaga solib 4-qavatdan uloqtirdi. Istanbulning Bog'chaliyevlar tumanida uy ishlarini bajarish bilan tirikchilik qilib kelayotgan o'zbekistonlik ayol yangi tug'ilgan chaqalog'ini ko'p qavatli uyning 4-qavatidan uloqtirdi. Bu haqda mahalliy nashrlar xabar qilgan. Chaqaloq yerga tushiboq vafot etgan, ayol esa hibsga olingan. Tergov jarayonida S.B. ismli ayol 22 yoshda ekani va O'zbekiston fuqaroligi ma'lum bo'lgan. Ayol o'z ko'rsatmasida homilador ekanini bilmagani, birdan og'riqlar boshlangani, keyin esa chaqaloq o'lik tug'ilganligini aytgan. U o'lik tug'ilgan chaqalog'ini qo'rqqanidan xaltaga solib pastga uloqtirganligini bildirgan va o'ziga qo'yilgan ayblovlarni rad etgan. O'zbekistonlik S.B. jinoyat ishlari bo'yicha Bakirko'y sudi hukmi bilan hibsga olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, ayol chaqaloqni uloqtirgan xonadonda 10-15 kundan beri ishlayotgan bo'lgan va homilador ekanini uy egalaridan yashirgan. Bolani esa xonadonda dunyoga keltirib, ishidan ayrilmaslik maqsadida uni yuqori qavatdan tashlab yuborgan. Turkiyada zilzilada qulagan ko'p qavatli uyning pudratchisi qochib ketmoqchi bo'ldi. Turkiyaning Hatay viloyatidagi zilzilada vayron bo'lgan Renaissance Residence turar joy majmuasining pudratchisi xorijga ketmoqchi bo'lgan paytda Istanbul aeroportida qo'lga olindi. Bu haqda SNN Turk xabar qilgan. Unga ko'ra, Renaissance Residence turar joyining pudratchisi Mehmet Yashar Koshkun o'zi bilan katta miqdorda pullarni olib chet elga qochishga uringan. Gazio Osman Pasa bosh prokuraturasiga ko'ra, Hatayda Renaissance Residence qurilishining pudratchisi deb taxmin qilingan gumonlanuvchi Mehmet Yashar Koshkun haqida xabarnoma olingan. Gumonlanuvchi Istanbul aeroportiga chet elga pul bilan qochishga uchib kelgan. Biroq gumonlanuvchi qo'lga tushib, Qorabog'dan chiqib ketishining oldi olingan.